Karel, Nime sen bak? nim boldun? G'amki ko'rinsan go. Shundaq, men ansiravotiman. Biz Afrikaga kelgandan beri sen bir ishga diqqat qildingmi? Yo'q. Ular balkim bu yerni yoqtirmaganda, shundaqmi? Ular bizga hujum qilgan bo'lsa, men undan hayron qolmaydim. Yana Serkomi bor, undan o'shar bo'layli. U Bimbo. Ajab maymunni ko'rmadik-ku. G'alati ish, maymun ko'rinmaydi-ku. Ajablangandek nimasi bor? Yeligar. Birdam aram olayli. Ma'qul, men hammalarni xabarlantirib qo'yay. Ko'pchilik meshada aram olamiz. Nima o'ylayapsan sen ba? Dushmanning suiqasdini bilib boqay degandim. Amma sen razvichka avatayli. Men bu shundoq o'ylayapman. Ichki chashqanni avatsekmikin? Yo'q, qushlardan birasini avatayli. Men Karinning fikrini quvvatlayman. Men sening odiming meni avat. Qutuq qozonishga ko'zing yetamdi. Yetdi, uning suiqasdini bayqaylayman. Bu ish sen o'ylagandek uncha oddiy emas. Bilman, bu vazifa pek mushkul. Senba, men uni bilan birga boray. Ma'qul, buningda texim ishonchlik bo'ladi. Nima bormi? Ularni qo'g'dayman. Senma? Biz keltikchini ham tursak, qanday qo'g'daysan? Vaqirab, chaqirab, aybi qilma.
Pamısa bo'lmaydi. Sen qo'y bak Batur. Biroq qushlarning dushman ahvolini egilishi oson. Shunga yana ularning bag'in tuzuk. Emisi men ma'din. O'zing yolg'iz borsan bo'lmaydi. Sening niyatingdan yondiganligingni biletdim. Qandoq? Men Sen burkutni deb kel. Burkutni? Shundaq burkutmi razvedchik. Bu qilsan bo'l. Tez. Sildimay qizchiga burkutni yetib kel. Bo'za qilib otamsan. O'zingni besival. Bundaq vazifani faqat bizga o'rinlay olamiz. Olgan bo'lsan, adu. Öley dedim hoca. La, hech nimani o'ylama. Hey Urak, sen daim dengizdeki günlerimizni oylamsa, ha? Boray. Qadimqi vazifani qushlarga topshiraylik. Chefchi. Onu berme. Uyalmaymış ketni qilib otamsan. Bo'ldi, chapsan mengla. Qo'sig'imni ichib, qilib ketdi. Albatta o'ylayman. Ajab yaxshi kunlar edi. Xirashchi. Şuna. Hadi bırak ki. Ola. Hadi piştak ya. Yani de onu baba. Ola. Piştak bile ara kışça. Belen bulu dücü bu. Shu emasmi? Mam piştak beni. Ayet yere bak. Özüm bir babam sen ana. Wow, çok güzel. Ben de tüge işte boylagan bir şey emasmi? Wow, çok güzel. Deniz qarashchisi bo'lishmi yaxshi keldik. Keyin dengiz qaraqsini kemisini dengizga segirdik. Ta'limimizga qirg'oq chiqib, nurg'un do'st topdik. Biroq bu yerda pishloq yo'qkan emasmi? Qaytib kelsak bo'lamdiki, ya. Burnimga pishloq puravotidi-ku. Rasman purada ajabmizlikka yana kemik chiqqandek his qilib, o'zimni faqat basamayapman. Nima? Acaba bu xiyali to'yg'imidi? Bundaq ovoz chiqarma, anglasamni yegim keladi. Sen de pişlap bakan o, bana zırh bere. Oha, uzun bot ki yemeğiyle acep dedi da. Semiz, bunu sen nereden taptın? Uxmayma, oylap gözünü açsam durduğundan. Öyle düş ku bu. Sebep buluş gerek ku bunu. Mukaddes suretinin karameti mi ya? Yok. Bu mümkün emas. Lat işkinci bilen xanish. O'rinliq sebep bo'lgandalar muqaddas suratni ishlasanglar bo'ladi degan tursa. O'g'ras, biz ochiqdan o'laydigan tursak, bu albatta yo'lliq bo'ladi-da. To'xta, men sanab baqay. Muqaddas surat, menga bir parcha qaymoq suv olgan tort bersingiz. Bermidi-ku. Bizga ishiltish usulini deb bermadimi ya? Ey Uruq, hozir eng yaxshisi nim bo'lsa bo'ladi. Degina nim bo'lsa bo'ladi. Bir potilka lanmi yarg'i. Vah, ko'nglim raskan. Bu sehrgarlik. Jabbalan bo'ldi. Tutasimiz saycha.
kichik bilan Kesip kaldım. bo'ladi ekan. Bo'ladigan aroq kentoq. Esil aroq kentoq. Ikimiz ulanın diqqatini tortib turaylik. Sen fursatni bayrini chorlab baq. Ma'qul. Biri chorlayotidi. Bu ishni oliylari xabar qilay. Oliylari biri bizni kuzyotidi. Uncha ulavodi qub ketma. Amal qilib uni tutib kel. Bo'lmas planimiz yo'q chiqdi. Tez bo'l. Xo'p, oliylari. Pakas bol racim, tapkuş geldi, tapkuş. Biz birini bıçaylı. Simes qara, Simes gördün mü? Asman qara. Ne? Bir kütü tapqışıyla ilişiyotqan ele. Ya Qara, obda qara. Qara görmedin mi? eşlimi yok. Arasını tutup koyup doğruk. Simes qara, oya qara. Ana bir kütüyle racim tapqışıyla ilişiyotmamdı. Qara. Yok görmedim ben, eşlimi görmedim o. Endi ben mi göremedim? Qaram diye rastla acayip. Dep beripti de. To'g'ri, u bizga hozir bo'layotgan ishni ko'z. Sen bana haber kılaylı, Pilates. Ma'qul. Simba! Xosiyatli suratni. Bu gepçe, hasiyetlik surat bizga xatar bağlığını. Simes. Çapsa... Simba. Simba, racim seni qushqash burkutlarni dushman bayqab qapti. Seni qushqash qo'rshovni bisib chiqdi, biroq burkut tapqish bilan ilishib. Tangdas. Atıyor. Ben derhal seni tutu. Serkon şeriklerini toplap bizga hücum qilmoqchi bo'lyapti. Nimaga kulasa ahvol bek jiddiy. Undaq bo'lsa, degine, sen buni qanday uqding? Ha? Bu xosiyatli suratga tayinib, u bizga ko'rsatdi. Ras, bu hasiyetlik suratning qudratisiz. Qudratli tangdas xosiyatli surat. To'g'ri, ras shunday. Bayağı qosig'im hech ketgan. Sizlardimizga pishloq ayam bo'lib qoldi. Bir patlagan lanmi araq bat texi. Ağzını juma, burkutlar acib xatarda qoldi Simba. Bilmayman, lekin o ko'ribdi o'tan. Bu nimaning edi? Sening badningdan chiqyapti-ku. Lanmi araqni bayağı azroq ishkatdim. Pek bilan araq ketdim. Lan miyarg'i? Bunun qandaq işligini bilmem. Bu aqaraq. Kim issa shu har qandaq ishni o'ylab yetalaydi. Sizlar nima chiqishdinglar? Ular degan ahmaq. Mana endi qildi qiyafat kirib oldi. Sen bile ilişmen. Kaloretlilardan sen. Deganimiz xatoma, ha? Oy, vayca. Bo'ldi, talashmanglar. Mana biz endi araq kechdik, ataq qoldik. Ansirma, Simba hamon bizning uni oldimaganligimizni bilib qoladi.
ular teğiçi qaytib kelmeydi o. Çoğum bir iş bak. Bu yerden keteyli. Köpçilik, çapsa yoluğa çıkınla. Alileri hoş geldin. Alileri ula geldi. Bizning mülk ağalığımız ularning xiyoliga kirib chiqmaydi. Derhal hücum kılamızmı? Allah! Şundak alileri digenleri to'g'ri. Biroq nimishqa hozir hücum qilmaymiz? Tilingni tap. Hozir hujum qilsak maqsadimizga yetmaymiz. To'g'ri, sizlar bilan tanishmaganlar alileri. Endi to'g'ri gap qildi. Hammanglar tayyormanglar, hozir hücum qilamiz. Niye gülesən? Hoş buluvatım ben. Meni mazaq qilyapsan? Ya qadimmi? Rasli hoş buluvatım ben alilerim. Doğru dedim. Kelgusidagi qalbimiz uchun xo'sh bo'layli. Can. Nimaga gülesən? Quloqni og'ritib. Xo'p, bolalar. Endi shunday qilsam mendan ranjishma. Seri quşqa shinib keldi. Qaranglar. Ajabdan ish qil. Serkon qo'shoni bu yerga yoshirinib oldimi nima? Senba! Senba! Muhim xabar olib keldim. Serkon qo'shini podiyoniga yoshirinibdi. Serkonlar bizga hujum qiladi, Senba. Ras bu xasiyalik suratda qudrati taqdasiz. Rasmidu. Ularning deganlari rasmidu. O surat rastli xosiyatlikmidu? Rojim bilan birga qaytib keldi. Dikkat! Sal turib umumyuzlik hujum boshlaymiz. Senba bilan uning birlashma qo'shinini cho'qim mag'lub qilamiz. Jazman g'alaba qilamiz. G'alaba qilamiz. Alileri Simba bilan uning birlashma qo'shin to'xtab qoldi, ularimizni bayqab qatdi. Hammanglar quloq selinglar. Butun saf bo'yicha hujumga o'tinglar. Olg'a! Yaxshi. Senba, ular hujum qildi. Tayyor turayli. Ko'pchilik diqqat, hammalar tayyor turaylik. Ma'qul. Tel boshsi tursin. Tayyor turinglar. Diqqat! Olg'a! Qari iyiqqa bayroq. Hujumga o'tinglar. To'xta! Yo'q, Senba. Sen basaq bo'lmaydi. Sen bizning sarkaridimiz. Biz sana muhtoj. Men seni bag'izmayman. Tushundim. Xotirjam bo'l.
Zorluq köpəydi. Çapsan qutuldiraylı. Dostumuz çakmakı karanla. Onun kuyruğu koralken. Simes bizim oruç katı şeyle. Alga. Bizi çırpay. Biz oruç katışmayız. Şu an çırpay. Bexaterli sile bağmanla. Hasiyetlik suretin gepini kıpırınla. Bulandım. Kandak bu iş bitti mi? Bu ahir şimdi. Vaziyet bizga foydasiz bo'lyotdi. Ang yomoni nur chiqirdigan sultan. Esimde qilishi o iqtidor taqjilik ski dinozavr o deyman. Bu mumkin emas. Dinozavrlar yo'qolgan, nasl qurgan tursa. Qo'rqinchoqlar qaytib berib urush qilish, bo'lmasa meni kallangdan judo qilaman. Sen mi bu yerda rotbaylik qilib turaverma, berib urush qil, g'alaba qil. Kalbimizni tebrikleş için ben bir nakşi etip vereyim. Başarır. Dikkatli Allah. Kim etim sen eyti ha? Ben eğitim edemedim. Benim onun nakşını bek anlığım bu. Toi qui coules depuis l'Antiquité, combien de légendes as-tu peut-être? Raconte ce roi qui dans l'adversité se révéla devant l'ennemi, un grand maître. Nil, mon beau Nil, continue de couler dans ton lit de limon pour l'éternité. Simes, menimcha bu gapni sen bag'idagidek bo'lamdi. Sen biz yolg'on aytmadik. Bu xosiyatli surat rostini tandasiz qudratlik. Senba yana bir qatam Serkonni yangdi. Biroq o shuni his qildiki, bu g'alaba yolg'iz oningla pamparasitiga tayinib emas, balki do'stlarining birdek ittifoqlashishi,
tang tadbir belgilab o'rtaq kuch chiqarishi, qurban berishdan qo'rqmaslikdek ro'yini joriy qildirishi bilan qo'lga kelgan edi. Undaqda Sinba keyin yana qandaq ishlarga yo'l qo'ydi? Buningga qiziqsanglar, keyingi qismni ko'ringlar.